Mana, hammasini olib va narsalaring bilan tanishib ol и kravatingga spawn point urib qo'y. И bu yoqda bizga kerakli bo'ladigan hamma narsalar bor. Mana, короче, bu yerda kamonlar или ovqatdan ham uncha ko'p olmaymiz va bizaga bu kerak bo'ladi ikkita ortiqchasi bilan. И mana bu ukamga xalaqit berishga, и потом bu yoqda qilich, bu yoqda топор, mana bunaqa narsalar olib qo'yaveramiz. Ну, qolganlari turib tursin. Mana bu yerda уже yashirishni boshladingmi? Да, boshladim. Ну, qarashga yo'q, lekin o'zing любой joyga yashirsang bo'ladi. Bir birimizga qarash yo'q, lekin qaramasdan turib o'zing любой joyga bekitsang ham bo'laveradi. Opa, bundoq qilamiz. Opa, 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 opa. Hozir shop shop bobolarim deymiz va yomg'ir o'zidan o'zi tinib qoladi. Ё-моё! Ну, videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Eng qizig'ini aytaymi? Man. Ha. Shuncha yo'l qarshi kelimga qarasam, almazim olmadim. Короче, man уже almazimni bekitib bo'ldim va san tayyor bo'lganingdan keyin hujumga o'tamiz. Bir birimizga hujum qilsak bo'ladi. Eng qizig'ini aytaymi? A? Eng qizig'ini aytaymi? Bizada bloklar yo'q, o'shaning uchun o'zing tomondan bir birimizni joyimizga o'tish uchun bloklar olasan. Tushundingmi? Mana, man уже mana bu chekkadan blok olishni boshlayapman. Импортный bo'lmish tovuq ekan, лопатка bermabsiz. Oh shit. Лопатка ni uningda bor. Sandig'ingda bor. Bo'ldi, уже pastga tushib ketdim. Короче, bizada ozgina problemalar bo'ldi, и problemalarni hal qilib oldik. Agarda bu videodan 5000 tadan ko'p obunachi keladigan bo'lsa, ikkinchi qismini olamiz. Прям ikkinchi qismi bomba bo'ladi. Bundanda uzunroq или bundanda qiziqroq modlar qo'shamiz. TNT mod, Har xil modlar qo'shamiz. Да, har xil modlar или qurol modlarni qo'shsak bo'ladi, оружие, avtomat, pistolet, короче, o'sha narsalarni и o'shalar bilan birgalikda maza qilib surib oldimi. O'shalarni qo'shib mana bu yerda keyin o'ynasak bo'ladi. Или sanga bitta narsani aytish esimdan chiqibdi. Bu yoqqa sanduqlar yashirilgan. O'sha sanduqlarni ichida sanga syurprizlar bor. Sanga ham bor, manga ham bor. Man qayertaligi esimdan chiqib ketgan, chunki bu kartani o'zim mehnat qilib qurib chiqqanman. Hech qanaqa bunaqa karta yo'q, o'zim qurganman. O'shaning uchun ham ancha bo'lgan qurganimga или ukamni kutdim. O'shaning uchun ham bu narsalarni nima deydi, qayertaligi mani esimda yo'q umuman. Va ko'rib turganinglardek, bizaga nima berganlarini ko'rishinglar mumkin. Va bu yoqda broniyamiz bor и qolganlarini qaqib qo'yganim esimda yo'q-u, ну, hozir qidirib ko'ramiz. Mana shu atrofda bo'lishi kerak. Opa, bu yoqda emas ekan. Ну, mana bu yerda yopib qo'yaveramiz har ehtimolga qarshi. Oppa, oppa, oppa. Короче, уже hujum qilishni boshlasang bo'ladi. Ну, hujum qilmay yo boshqa narsa demayman. Bemalol xohlagan payting kelib, короче, hujum qilib atakani boshlasang bo'ladi. Любой payt man tayyorman, короче, mazzangni qochirishga. Oppa. Xo'p, mana bu yerda ham kovlab ko'rish kerak. Chunki o, mana aytdim-ku. Lekin 100 talik esimda yo'q-u, ну, baribir topolmanda. Bu yerda full bronyalar bor ekan. И yana bitta sanduq bor, lekin uni qayertaligi umuman esimda yo'q. Balki toparman, balki yo'q. Ну, qidirishga harakat qilib ko'raman. Oppa, oppa, bu yoqlarni ochamiz. Ну, mana shu atrofdamikan deb turibman. Balki mana shu atrofdadir. A, yo'q. Yo'q, bu yerda emas. Bu yerda yopib qo'yamiz, chunki bu yerda bizga kerakli narsa bor ekan, obunachilar. Ukam nima deydi, tishi og'riyapti, o'shaning uchun kam gapiradi. Ну, lekin o'ynayapti. Baribir sherik. Ну, gapirmasa ham sizlar ko'rsanglar kerak, chunki ukamni tishi og'riyapti. To'g'rimi? Ha. Tishim og'rimayapti, уже o'tib ketdi. Nima Bo'ldi. qilib saylasam bo'ladi. Say, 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 say. Sayrab tasha unda. Say, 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 Opa, say, bu say, yerga say, yopamiz. say, say, Bu yerga say, chiqamiz. say. Opa, короче, o'tgan safar ham chaki. Ye, nima qilyapsan sen? Yashirma, kalla qo'ying. Ye, ko'rib qoldim-ku. Ke. Ke endi, ke. Senga syurprizim bor, ukam. Opa, opa. E, o'ziga nima neziritli oldingiz? Ye, anuvda sanduqda yashirilgan. Qidir, sandiq chiqadi. Shu tilda sandiqlar bor edi. Hozir man san qayerga yashirganingni birpasda topaman. Ну, opa, mana bu yerda bekitib qo'yamiz, ukam ko'rib qolmasligi uchun. Nimalar qilyapsan o'zi san? Qayerlarda yuribsan? Opa. Manmi? Ha? Hozir siz sandig'ingizni qidirib Yashirganga o'xshayapti. Qidirib ko'rish kerak. Qani, topa olamanmi, yo'q. Topib buzam. Obunachilar, ko'rib turganinglardek, ukamnikini topib oldim mana. Ez g'irrom Endi o'ynadingiz. Yo'q. Endi kelganda hozir man tepaga chiqqunimcha sen mani o'ldirishga harakat qil. Nima deydi? Короче, tomingga qo'ysam, bo'ldi, yutgan hisoblanaman. Или video tez tugab qolmasligi uchun yana bitta yoki ikkita raund qo'shib yuboramiz. Chunki endi 5 minutlik video bo'ldi-da. Videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Videoning ikkinchi qismi 5000 ta likedan keyin. O'shaning uchun ham, ну, 5000 ta like yig'ishga harakat qilib ko'ringlar. Ну, yig'olsanglar kerak. Opa, tez tez tomga chiqamiz, obunachilar. Chiq. Ez g'irrom Voy. qildingiz. Voy. Bolalar, qizlar, man Instagramda Minecraft yo'nalishida kanal ochganman. Agarda bu sizlarga qiziq bo'lsa, kommentariyadagi ссылка orqali o'tinglar va Instagram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. U yoqda har xil zo'r-zo'r videolar chiqadi va YouTube'ga chiqmagan videolarni Instagramdan ko'rsanglar bo'ladi. Qanaqa g'irrom? Qildingiz? Qanaqa g'irrom? G'irrom qildingiz. Yo'q. Чит ishlatdingiz. Yo'q, man hech qanaqa чит ishlatmaganman. Yo'q, Bo'ldi. чит ishlatdingiz. Obunachilar, mana orqaga qo'ydim, Ishlatdingiz, ko'rganinglardek. ishlatdingiz. Qanaqa чит? Чит. Qanaqa? Ishlatdingiz. Ko'rolmaslik shunaqa bo'lar ekanda endi. Чит ishlatdingiz. Ey, tushib ketdim. Чит ishlatdingiz siz. Чит ishlatmadim. Давай, endi biza ikkinchi raundga o'tamiz. Ana orqada ukam turibdi и biz уже ikkinchi raundga o'tdik. Tayyormisan ikkinchi raundga? Man shuni qarang. Вообще gap yo'q. Bu safar kallangni ishlatasan degan umiddaman. Ey, bu yoqqa, bu yoqqa ketyapsan. Ey, bo'ldi, короче, bu ishga tushib ketdi obunachilar. Biz ham tez-tez olamiz. Sizlar videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar, chunki bu kanalimiz rivojlanishi uchun kattagina yordam или motivatsiya bo'ladi. O'shaning uchun ham hozir o'zida like bosinglar va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. To'g'rimi? To'g'ri. Да, endi алмаз larimizni olamiz va bekitishga tushamiz. Let's go. Алмаз ing bekitur, ukam. Bo'ldi. Tushundingmi? Gap yo'q. Hoppana. Xo'p, biza hozir bitta joyga bekitamiz. Ну, hoppana. O'yin qonun qoidalari shundaki, mana shu yerda turgan hamma narsaga bekitsa bo'ladi, lekin mana bu eng tagida bedrock bor, hozir ko'rsataman sizlarga. Mana tagida bedrock turibdi, o'sha yerdan pastga или uni yonlariga bekitish yo'q, qolgan hamma joy mana shu uylarga даже и mamutlarga bekitsanglar bo'ladi. Men bekitib bo'ldim. San bo'lishingni uy ichida mundoq dam olib, uxlab kutib o'tiraman. Oynaga qarab mundoq tomosha qilib. Shop bobolarim. Прикинь, bobolaring eshitdi, yomg'ir tindirib yubordi. Bo'ldingmi? Nima qarab turibsan negrga o'xshab? E, menga hujumga o'tyapti bu. Давай, ukam. Ke. Tin, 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 tin. E, крыса, jonim chekib tashladi. Yo'qol, maraz. Baribir paydo bo'laman man. Ye, o'ldirishni ahamiyati yo'q, ukam. San anaqa qilsang bo'ldi. Mana bitta nima deydi? Narsalaringni bekitib olsang bo'ldi. Bazamizga o'tamiz. Manda blok yo'q. E, kelishgan holda emas, menda ham yo'q. Давай, blok qazi. O'zingga sharoit yarat, ukam. Senga kimdir qilib berish kerak emas, to'g'rimi, obunachilar? Videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar va ikkinchi qismi chiqishi uchun nechta like dedik? Ya, like emas, obuna nechta dedik? 5000 ta odam mana shu videoni o'zida obuna bo'lishi kerak. Ya'ni 40 mingta bo'lsak, bu videoni ikkinchi qismi chiqadi va ikkinchi qismi bomba bo'ladi. Modlar qo'shamiz, yana har xil nima deydi, kartalar qo'shamiz. O'shaning uchun ham hozir o'zida pastga tushinglar va kanalga obuna bo'linglar. Qidirsang chiqadimi? Chiqadida. Bo'ldi, ukamda санду lar ham chiqyapti. И menda санду chiqadimi yo'qmi, unisini bilmayman, lekin ну, hozir qarab ko'ramiz va oppa, oppa, bu yoqdan olamiz. Ну, mana bu крыса agar санду dagi zo'r-zo'r narsalarni topib bo'lsa, mani прям mazamni qochiradi. O'shaning uchun men ham санду ni topishim kerak, lekin aytyapman, u qayertaligi esimda yo'q, chunki bu kartani oho, oldin quruvdim-da. И u karta qayertaligini hozir u karta deyman. U hozir u sandiq qayertaligini umuman bilmayman. Ну, ukam уже hujum qilishga kelyapti menimcha. Chunki marazcha g'oyalarini, marazcha fikrlarni ishga solyapti. Oho. Брат, uchasizmi bitta? Ey, Xayr, ukam, yaxshi yetib. Voy, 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 maza qilaman-da shu odamlarni tushirib yuborib bor-ku. E. E? Menga nima dedi? Hozir jonim chekildi o'zim o'zi. Qanaqa qilib? Давай, bazangga hujum qiling, topolmaysiz baribir алмаз ni. Bo'pti, ukam. Otmang. Bam. Bam, boya alamim bor edi, mani o'ldiruvding bir marta. Men ham seni o'ldirmoqchiman. Bo'ldi, ana. Gey. Endi alamim qolmadi. Bo'pti, qolmagan bo'lsa o'ldirmang. Ke. Biza urushimiz kerak, ukam. Sen anaqa qilishing kerak. Nima deydi? Короче, bazamga kirib borishing kerak. Kirib bora olasanmi yoki yo'q? Hello. Hello. Hello, bro. Welcome to my channel. Voy, yo'q, Zohirbek, endi nima qilaman? Mani bazamga hujum qilyapsanmi? Voy. Ko'rasizlar, obunachilar, maza qilaman deb mana shuni ko'rib boru. Давай. To'g'ridan kel, ukam, aqling yetadimi to'g'ridan kelishga? O'ldirursangiz chiqib ketaman, ey. Bo'pti. E, o'ldirmasam unda topib olasan-ku. Ukam, orqangdan hujum qilaymi? Men sani bazangdan qaragin. Ur mani. Ur. Ur. Короче, ukamga фора beryapman. Bo'lmasa bilasizlar nima bo'lishini. Yig'lab, chiqib ketaman bo'ldi, o'ynamayman deydi. Shuning uchun ham. Baribir ikki dunyoda ham topolmaydi, chunki ko'rdinglar o'zinglar qayerga bekitganimni. Bu o'yinni professional bo'lib ketganman man. Qalaysan, ukam, tinchmi? Endi shu qazigandi. Давай, qazur bo'ldi, tegmayman. Men ham sani joyingni aniq qilaman. E, bu yerda nima bor? Oho, bu yerda zo'r narsalar bor shekilli. Qayerdasan? Ke. Ur, ur, ur yaxshilab. Ur, ur, ur. Ur. Ke. Boring, ey. Aha. Mayli, короче, ukamiz зажигалка sini topib oldim. Ну, endi tepaga chiqamiz va bu yashirgan joyni topish kerak. Hozir taxmin qilyapman, mana bu burchaklar или shu tomonlarga bekitgan bo'lishi mumkin. Endi и keyin uyini ham qarab ko'ramiz. Uyga ham bekitgan bo'lishi mumkin bu крыса. Крыса dan любой narsani kutsa bo'ladi. O'shaning uchun buni ichida yo'q. И bu yoqlarni qaraymiz. Ну, bu yoqlarda ham yo'q. Да. Bo'ldi, demak, bu mana shu burchak tomonlarga bekitgan. O, atta запал qolib ketibdi-ku. Bo'ldi. Ketdi, obunachilar, mana shu tomonga. Короче, biza уже ukamni nima deydi, алмаз ini yana bitta topishga harakat qilib ko'ramiz. Ehe, nima edi bu? Ye, крыса. San nima bu tomonga o'tding? Ye, ko'rasizlarmi, obunachilar, mumkin emas degan joyimda nima ish qilganini men buni. Ye, крыса, endi buni qanaqa qilib olaman men? Ye, пароль ku bu yog'i уже. Короче, bundoq qilamiz. Keyin qanaqa bo'lsak bo'ladi? Kalla ishlamayapti-da. Bundoq qilib, o, хорошо, bo'ldi. Hozir keyingisida olaman va tomiga qo'ysam bo'ldi, yutgan hisoblanaman. Bu hali ham yer tagidan qidirib yuribdi, ну topgungacha. Короче, umri o'tib ketadi, obunachilar, ko'rayotganlaridek. Tepaga chiqamiz, let's go. Bo'ldi. Ukam, bo'ldi, sen endi nima deydi, типа yo'qsan уже bu hayotda. Men topib oldim qayerdaligini. И men уже hozir olishga harakat qilaman. И ola olaman ham, chunki mani IQ'im baland, ukam qanaqa olishni bilaman-da bu narsani. Hop. Ye! Yana bitta pastga qo'yishim kerak ekan. Sal ishlamay qolibdi shu paytda. Obunachilar, nima deylar? Va endi mashina olaman deb umrim o'tib ketadi. Eh. Voy, ulgurdim. Ulgurdim. Let's go. Короче, bitta qo'shiq aytib bersang mayli, senga 2 minut vaqt beraman. 2 minut kerak emas menga. Mayli, hozir olaman ukam, bo'ldi уже. Minus. Mani to'xtatishga harakat qil, bo'lmasa, короче, uxlaysan, yana yutqazasan ikki raundda ham. Nima deydi? Men yutishim обычный holat, chunki ukam bu o'yinni birinchi marta o'ynayapti, a men bo'lsa, типа, короче, har kuni o'ynardik. Har kuni o'sha o'rtoqlarim bilan o'ynardik. O'shaning uchun ham bu o'yinda nima deydi, sir asror, IQ, PQ ishlatish bo'yicha jahon chempioniman. O'shaning uchun ham bu o'yin menga umuman qiyinchilik tug'dirmaydi. И bundoq qilamiz va opa, qani? Va nihoyat bo'ldi. Endi amallab tepaga chiqib olsak, opa, sekin, shoshilmay, bloklar qo'yib. Kelinglar, ukamga ozgina xalaqit beramiz, manikini topib qo'y. Nima deysan, yordam beraymi senga qattaligini aytishga? Подсказка beraymi? Xo'p, senga подсказка, uyim oldida. Yerlarda emas, uyimda. Типа, короче, uyimda. Yerda umuman yo'q. Uyimni qarasang, topasan. Ich. Ay loy. Bo'ldi, endi men bunga yetib qo'ydim-u. Endi aniq qilishim kerak, men bunga xalaqit berishim kerak. Bormaysan. Bormaysan. Ye, sandig'iga bosilib qoldi. Bormaysan. Ey! Mani ham jonim 1%, ursang uchaman lekin. Ur, ur. Ha, bo'ldi. Короче, uyimdaligini aytdim. U yog'i o'zingga endi. Xohlasang kelginda olib qo'y, narsalarni top. Xohlamasang kelma. Bekor unaqa tepaga chiqyapsan-da, bundoq qilsam uchasan. Ey! Давай. Uyimda topsang sanga, короче, bo'ldi, olasan. Oppa. Men senga xalaqit bermayman, ana o'tganda bir chekkadan. Topsang sanga uyimdan olur. Oppa. Men ungacha tayyorlanib turaman. Kim birinchi o'sha uyni tepasiga qo'ysa yutadi, tushundingmi? Nima qilishni. Bo'ldi. Obunachilar, biza просто tomosha qilamiz. Tomosha qilib turgunimizcha sizlar like bosinglar va kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Ukam hali hamon qidirmoqda. Ukam qidirguncha уже yomg'ir ham tinib bo'ldi. И bu bola qachon topadi, lekin bilmayman. Ну, mana qo'limda turibdi. Prям bitta bossam bo'ldi. Ey, odam bolasi, menga qaragin. Ey, bundoq qara, personajingda uyi ichida deyapman. Tushunyapsanmi gapga? Yer tagida emas, uyi ichida, prям uyi ichida. И uydan o'sha topganingdan keyin, topib bo'lgandan keyin tomni u uchidagi joyga qo'yishing kerak. Qani, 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 topa oladimi? Yo'q, topdi. Endi Ey, bundoq kim uchiga bunaqa qo'yaman. joyga Bo'ldi. qo'yishga yo'q edi. Bor, uyga любой joyga qo'ysang Yo'q, bo'ladi. unaqa Mana joyga qo'yishga. qo'yib bo'ldim. Obunachilik, честно bo'ldi. Men qonun qoidani boshida tushuntirib bo'lganman. Любой joyga qo'ysa bo'ladi deganman. И bu братишка chidolmasdan o'sha chiqib ketyapti. Chiqib ket endi oxirigacha. Bo'ldi, короче, ukam chiqib ketdi. Agarda video yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar, или 5000 ta likedan keyin ikkinchi qism chiqadi. Sani gaping bormi? Yo'q.